Bo'pti aka, nomasam xudo xohlasa 1 yilga keling iltimos. Bo'ldi akajonim bobama, men ishni hal qilaman, seni boqaman deb. Nasib bo'lsa ishlarga kirgin, o'zing boqasan. Ha aka, bo'pti iltimos 1 yil ko'p emasmi? Akajonim hech narsa qilmaydi, telefondan gaplashib o'tiramiz. Mayli, lekin sharoitim og'richiydi-da, shunga. Mayli, menga o'zi pul tushsin, tanga tayyorlaman. Xo'pmi? Xo'p, anavi bobomnikidan mashinani olib kelmaysanmi? U mashina Jigulimi? Qanday deb, Lada chiydimi? Bo'lmaydi, kerak emas u mashina. Mayli, o'zing bo'lasan, bo'pti. Ishni qiladi, sen bo'lmaydimi? O'chib qo'ydi, menimcha xo'jayininisi bu baqirayotgan bo'lishi mumkin. Mayli, xo'sh. Hammaga salom. Sizlar bilan men o'sha Friend Gamer. Xush kelibsiz mening yangi videomga obunachlar. Mana ko'p topsizlar. Kambag'al oiladan ota-onam o'lib ketgan, lekin qabrlarini ziyorat qilishim kerak. Uyimning ahvolini ko'rib topsizlar. Endi men bo'lmishman obunachilar, kanalga yozib qoldiringlar. Qani edi menam bu pianino bobomdan qolgan, bobom qoldirmagan, tug'ilgan kunimga sovg'a qilgandilar. Tushunsa soatam 9dan nechta? 8 o'tibdi. Barakat. Endi nima qilaman? O'sha ertalab kiyish. Mana kabamni yoqtirardim, lekin ochib qolibdi. Laq. Hali keyinchalik talaveraman. Telefonim hozir kerak emas, Redmi 8. O'zim ishlab topmaganman. Jinimsin. Hoy, sen bu qishloqdan yo'q bo'lishing kerak, jinimsin. Siz kimsiz? Qishloqdan yo'q bo'lishing kerak, jinimsin bularni. Jinimsin, nimasi bo'ldi bu? Menimcha ketdi, okey. Men shunchaki ayolga shunday qilmoqchi edim. Jinimsin. Barakat. Qachon men bu polizmni rivojlantirayotganman. Akam ketdi Rossiyadan, lekin sharoitim uncha emas. Tekinlarni o'g'irlab ketishadi. Shuning uchun o'smaydi. Mana hosilam kam bo'ldi, ajoyib. Bugun oilamni bebishlari keldi. Uydamikin, mer? Tushunmadim, taq mer ketgan. Qayerda? Shu bobosi bilmayman, qanqalab ketgan. Polizda qo'shnisiga berib ketdi. Oqibatdagi qo'shnisi bor. Okey, bitta nima hammang aytmam qilmay o'zimga. Xo'p, yomon odamlar, yomon qo'mish kamalashib qolibdi-da. Bo'pti, gapni ko'paytirma. Shunisi Ahmad, pul beraymikin? Ahmad, uydamisiz? Ahmad. Tushunibsan, uyda yo'q. Shunchaki, uydaman, kechirmasan, xayolim bo'lib ketdi. Ekinlar olib keldingmi? PUBG o'ynayapsizmi? Ha. Voy, pul bermaysizmi? Kechga beraman, ukam. Mayli. Sabr qilaman, sabrni. Bo'pti, sog' bo'ling, mabda. Okey. Yechilmadim bo'y. Menimcha shokolnoy bo'lsa kerak, men bularni taniyman, lekin kebab, judayam kebab, yordam ham qilmaydi bular. Mayli, uyimga nima qilishni bilmayman. Ish ham topishim kerak hali. Non ham olib kelish kerak, qornim och qoldi. 5000 so'm olib. Tushunmadim. Bu kim bo'ldi yana? Tushunibsan, nahotki o'g'irlab ketdi. Mayli. Hozir do'kondan non olib kelsam yaxshi ish bo'lardi. Do'konzor akam biratga rahmat. 5 qiynalganim uchun 2 ta non berdilar. Mayli. Uyimga kiraman. Xo'p. Okey, qo'yamiz. Bittasini yeyman. Qana mazali non. Imom. Bo'ldi, qo'ygandik yeyman. Ozgina.
polkalar chang bo'lib tatish kerak. Mayli, ish topishim kerak. So'g'ib, obunachilar so'g'ib. Nima qilishni bilmayapman, ishonsin. Tövbe ham issiqmas hozir. Tabiqchoq kiyishim kerak, ishonsin. Bu yerda o'rmon ham borda, yana tarafda tezroq cho'p kelmasam bo'lmaydi. Voy, qachon ham shunaqa uylar. Amayli nasib bo'lar. Boylikka uchmaymiz o'g'illar. Nasib so'qib ketamiz. Ammo no'xchin dabaqlab, hapchan dabaqlab menga juda ham yoqadi. Bu dabaqlab qop-qora yaltillaydi o'zi ham. Okey, cho'p olamiz tez. Okey. Yaxshi bo'ladi. Albatta videoga like bosib qo'yinglar obunachilar. Okey, men bechora bo'lmish bo'lsam, albatta men bechora bo'lmishman. Okey. Bu yerda qilib ana bunaqa, ana shunaqa dabaqlar. Okey. Yaxshi ham dabaqlar. Okey, olamiz. Bo'ldi, shu yetadi o'rmonchilar. Bo'lishi mumkin bilasizlar. O'xshamishdi. Mayli, basseynni. Mayli, bo'yvachcha bo'lsa o'ziga. Biz o'zimiz ishda qilaveramiz. Okey, bular nimada? Tushunsin, musiblarmi? Tushunsin, ko'chada ham tashlab ketishgan musiblarmi? Menga kerak yo'q. Xo'p, mana uyimga ham keldim, yarimtasini. Okey, yaxshi. Shunisi qo'shing. Yaxshi. Bu la'natlarga e'tibor qilmaysizlar. Men sinamaydi. Mana yaxshi ko'mib olamiz. Issiqqina bo'ladi. Mana bittadan qani. Yaxshi. Mana isyapti, tushunsan. Nima haqqing bor meni urishga? Tushunibsan. Okey. Tez bo'lsaydi issiqqina. So'g'ib bularni mayli hech yo'q, qomim ochib ketdi. Emas. Okey, yaxshi tushunsin. Bu qomim. Bunday ovqat qolmadi. Men sos chamoshim yeb qo'yishga betamaydi deb emas. Okey, issiqqina bo'ldi. Mana tug'balar ham isib qoldi. Mana bo'ldi endi. Menga bu qatdan paydo bo'lgan mayli bug bo'lgan deb shekilli. Lekin ko'p chekmadim. Men hozir uyimizning issiqqina gaz svitlar bor. Assalomu alaykum janob. Yaxshimisiz? Keldik bizga baxshimo. Menga baxchor, shaxsdan o'qib olmasam. Mayli, qilib beraman. Sandiqdan masala. Shunday olaver. Bo'ldi, gap yo'q. Qancha berasiz? $1000. $1000. Bo'ldi, men ishlashga roziman. Kattimiz. Bo'ldi, bo'lmishlik. Yo'q, mana rahmat sizga. Tushunsin, ishtiqinlar. Bularni ham olib, tushunsin, Okey, o'zimga bo'shatib qo'yaman. Tushunsin, mana mehnat qilyapman obunachilar. Juda ham chap ketdim. Video qisqa bo'ldi, iltimos obunachilar, o'zinglar kechiringlar. Men qiynalib ishlayapman. Ustiga yomon chapchayapman. Like ham bosmaganinglar yo'q. Tushunsin, mana to'xtatdilar, qiyinchilik ko'ryapman. Hozir uyimdan instrumentlarni olib kelasam bo'lmaydi. Mana olib keldim. Juda tez mana obunachilar. Okey, mana. Lekin juda ham to'g'risi aytganda chap ketdim. Sizlar bu ishni qilgansizlar. Juda ham nima desam, katta uyqulanma. Minecraftda bir bloklar ham bo'ladi. Endi oynalarni sekin qo'yib chiqamiz. Okey. Opa like bosib qo'ying obunachilar. Mana shuncha yana bitta mana shunday debazacha. Keyin yana qisqartirgan xonacha ham qurishimiz kerak. Jonamardan bo'lmasa, okey, yaxshi bo'ladi. Tushunsin. Nima qilaman? Sekin
Shundan sal qoldi. Kesib olardi qo'limdan. Okey. Mana endi uychani nima qilsak, mana bunga qo'yib chiqamiz vakillarni. Keyin uyga xona qilamiz. Yana tashqariga ham qo'yib chiqish kerak. Hoppa, mana shunday. Uy yoqda obunachilar kametga yozib qolamiz hammamiz. Okey, bu yerda ham qo'yamiz. Okey, tomni ham qilish kerak. Shanobsin. Mayli. Qiyinchilik obunachilar, qiyinchilik. Okey. Bo'ldi, 5 ta qoldi. Qolganini boshqa joyga qo'yaman. Hop, endi nima qilsam bo'lar ekan? Bloklar. Yo'q, xonani yarim blok qolganini taxtadan qildi, doskalardan qildi. Qayerdan? Mana shunday. Okey. Xona qilamiz bu yerda. Mayamni o'zini xonasi jinasida shida o'tiradi. Okey. Hoppa, chalkashib ketyapman. La'nati. Okey. Endi bu yerda mana arkadaşlar Minecraft harakat bo'lyapti. Mayli. Endi bu yerdan ochamiz. Xona bo'ladi bu yer. Mana xonasi, mana o'zi xohlagan shuni qilaveradi. Eshik keyin qo'yasa bo'ladi. Hozir Vestakni bittaga qo'yamizda. Eshik mamnoqchini yasa olamiz. Hoppa, 3 ta yasalib ketdi. Mayli, qolganini qo'yib qo'yaman. Hop, bu yerda gaz plita mebellarni keyin o'zim joylashtiraman. Hop, yana nima kamchilik bo'ldi, tomni qilamiz. Albatta, yo'lak bosib qo'yinglar. Xilla chiqib tushib ketmasam bo'ldi. Qanday qilamiz endi? Menga bir ideya bor. Mana bu yerdan qo'yib chiqamiz blokni. Keyinchalik olib tashlaymiz. Hozir remont uchun qo'ymasam bo'lmaydi. Janob meb urishadi. Yo-mayo, janob. Okey, uy nega uyqumdiryapti ekan? O'zini uyi bobu nima qiladi? Mayli, farqi yo'q. Mana bloklarda qo'yamiz. Okey, unchalik ham tomdan qilmaymiz. Katta qilmaymiz. Sizlar uchun video uchun nag'mani qilaman. Okey, umpa. Yaxshi. Okey. Yaxshi. Okey, просто nice. Kimga yoqyapti? Kommentga yozib qoldirsin. Hoppa, mana oddiy tomginani ham qurib bo'ldik. Lekin juda ko'p bloklar beryapti. Mayli. Minecraft endi majburman ko'tarishga bloklarni. Keyinchalik akamga ham telefon qilishim kerak. Uyqularim kelib ketyapti. Qaniydi mana shunaqa uyga yashasam qo'limdan keladi. Meni ham uy qurish, lekin odamlar qo'ymaydi. Mayli, uncha hech narsa tushmadim. Okey, videoga like bosib qo'yamiz bolalar. Shuning uchun tez orada ko'p videolar chiqib boradi. Okey, mana uyni ham qurib bo'ldim. Endi pulimni olaman. Bo'ldi, o'zi qilib oladi. Narsalarni ham beraman. Qabullayman. Meni dadam bo'ladi. Mayli, mana ular yoqmayapti menga topshi. Bo'ldi, okey. Janob men qilib bo'ldim. Qilib bo'laman-da. Judayam ko'z qilib o'zim ham. Barakalla. Instrument o'zimniki. Qilmaysan. Mayli, kasdigamsiz. Qilib qo'yganman. Qilmayman. Hop, bo'ldi gap. O'zim ishlamay bilani. Oxirgisi qoldi. Hoppa. Dadan, obunachilar mana remont ham qildi. Bu yerda gaz ovqat pishiradi, bu yerda narsalar soladi. Mana xonasi, kompyuter qo'yadi bu yerda. Mana uxlaydi polkalar. Mana qanday remont qilman. Albatta videoga like bos, kanalga obuna bo'lib qolinglar. Endi men oldida boramiz. Endi bizga pul berishlik kerak. Bo'ldim. Rahmat. Umringdan barakat top.
Men senga $1000 emas, men $300 beraman. Nima? Senga $300 beradilar. Rahmat kattaga olishim mumkinmi? Olishing mumkin. Okey, qochdi. Okey, yes. Mana bobomning babiga chiqmasa buni ishlab olmay. Rahmat. Jonimsan. Dalbalar. Okey, bo'ldi, mana pulim oldim. Rahmat obunachilar, mana. Okey. Men juda ham xursandman. Bo'pti, obunlar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Hozir men akamga telefon qilaman.